Haftanın yana bir muhim ve quvonchli voqeasiga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Gap shundaki, o'zbekistonlik o'quvchilar matematika ve biologiya bo'yicha o'tkazilgan xalqaro fan olimpiadalarida 3tadan bronza medallarni qo'lga kiritishdi. Muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov ana shu sovrindor o'quvchilardan biri bilan suhbatda bo'ldi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi bergan ma'lumotga ko'ra, bu yil 391568 nafar o'quvchi maktabni tamomlagan. Ularning aksariyati o'qishni davom ettirish uchun oliy ta'limga hujjat topshirgan bo'lsa, ayrimlari hayotidagi muhim qarorni qabul qilish arafasida turibdi. Poytaxtning qoq markazida joylashgan bu joy bugun yoshlarning sevib kitob mutolaa qiladigan maskaniga aylangan. Shu kunlarda bu yerda ko'proq abituriyentlarni uchratasiz. Uchinchi 11 yul kunlari Birlashgan Arab Amirligida o'tgan 34-chi xalqaro biologiya olimpiadasi g'oliblaridan biri Behruzbek Tursunovni ham shu yerdan topdik. Unga bugun barcha oliy ta'lim dargohlarining eshiklari ochilgan, ammo u imtiyozga ega bo'la turib ham hayotidagi eng muhim qarorni qabul qilishga biroz shoshilmayapti. Davlat granti asosida o'qishga imtiyozim bor. Lekin bilamizki, o'sha universitet har bir student hayotida ajralmas bir bo'lagi bo'lib qoladi. Shunga bu qarorga kelishdikda shoshilmayman. Uning xalqaro olimpiadada erishgan natijasi juda a'lo. Sababi 80 ta davlatdan 300 dan ortiq o'quvchi o'rtasida kechgan bahsda O'zbekiston terma jamoasi 3ta bronza medalni qo'lga kiritdi. Behruzbek va uning 2 jamoadoshi zafar quchib kelgan paytda xalqaro aeroportda katta tantana bilan kutib olindi. Hozir ham o'zim bilan olib yuraman bu medalimni. Mana mana shu medal. Demek familiya o'qib chaqirilganda topshirilgan bronza medali. Şu olimpiada 34-chi xalqaro olimpiada logosi hisoblanadi ichkicha. Juda ham katta hayajon bo'ldi, ochig'ini aytsam, o'sha familiya ismim va rasmim chiqqanda ekranlarda, katta ekranlarda katta hayajon va boshqacha his hayajon bo'ladi. Biologlarga xos vazminlik bilan kelgusi rejalarini tuzayotgan Behruzbek olimpiada jarayonida hammasi oson bo'lmaganini aytadi. Hayajon va mas'uliyat katta bo'ladi. Hattoki bilgan narsalarimiz ham hayajon tufayli esdan chiqib ketishi mumkin. Bu tabiiy hol hisoblanadi va o'z-o'zini qo'lga olib davom ettirib ketish bu juda ham katta yutuqdir. Yakunlangan hafta nafaqat biologiya, balki 64-chi xalqaro matematika olimpiadasida qatnashgan yurtdoshlarimiz uchun ham omadli keldi. Yaponiyaning Chibo shahrida dunyoning 112 davlatidan 620 dan ortiq maktab o'quvchilari ishtirokida o'tgan olimpiadada ham 3 nafar o'zbekistonlik maktab o'quvchisi g'oliblikni qo'lga kiritib yurtimizga qaytdi. Bundan ko'rinadiki, yurtimizdagi ta'lim sifati raqobatga dosh bera oladigan darajaga kelgan. Hozirgi paytda olimpiada desa, o'sha har bir bolada ishtiyoq paydo bo'lmoqda. Bu albatta ustozlarimizga va ta'lim tizimidagi katta o'sish hisobiga amalga oshdi deb o'ylayman. Albatta hozir yoshlarga o'sha ta'lim tizimida katta eshiklar, imkoniyat eshiklari ochilgan. Ta'lim yo'nalishida o'qiyotgan studentmi, u har qanday yosh, demak, o'z ich-ichidan sezgan holda, shuni sezgan, shu imkoniyatlarni sezgan holda harakat qilish kerak. O'zbekistonda ta'lim tizimi so'nggi 5-6 yilda hayot-mamot masalasiga aylandi. Eski o'qitish tizimlaridan voz kechilmoqda. Yangilari esa bosqichma-bosqich joriy etib kelinyapti. Maktab, kollej va oliy ta'lim o'rtasidagi sarsongarchiliklar bartaraf etildi. Shu tufayli bugun ta'lim bilan bog'liq ko'plab muammolar o'z yechimini topmoqda. Albatta, bu birdaniga o'z mahsulini bermaydi, lekin birlamchi mevalari ham yomon emasligini ko'rishimiz mumkin. Ixtiyor Siddiqov, Aydos Ermekbayev, Abror Yo'ldoshev, yangi zamon dasturi uchun maxsus.